mezbonlik qilayotganligini aytib o'tish kerak. Vazn toifasidagi to'qnashuv hozir esa har ikki sportchi oktagonga ko'tariladi. Albatta mehmonlardan boshlaymiz. Ko'k burchakdan joy olishgan ular. Mana biz aytgan Timurlan Nursultanov. Ha do'stlar, mazkur qarama-qarshilik yarim yengil vazn toifasi 65-8 kg'da bo'lib o'tadi. Hamyurtimiz Husniddin Jo'raboyev qozog'istonlik Timurlan Nursultanovga qarshi bahs yuritadi. Grand Prix'ning ikkinchi qarama-qarshiligi. Qozog'iston vakilini ko'rib turibsiz, 21 yoshda va o'zining debyut jangini o'tkazmoqda. 1 metr 70 santimetr bo'yiga ega. Demak, vakilimiz Husniddin Jo'raboyev ham bu borada undan qolishmaydi, ya'ni debyutlar borasida gapiradigan bo'lsak, u ham birinchi mana shunday xalqaro turnirdagi jangi, ya'ni debyut jangini o'tkazyapti. 24 yoshda, bo'yi 1.77 santimetr. Raqibdan esa bor yo'g'i 7 santimetr balandlik, ya'ni ustunligi bor va yosh borasida ham 3 yosh. Demak, ko'ramiz har ikki sportchining debyut jangi bugun qanday holatda aynan qaydnomada muhrlanadi. Buni esa qay birining g'alabasi bilan bugungi jangga yakun topadi ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bizdan uzoqlashmang deymiz qadrli do'stlar. Ha do'stlar, bizdan sira uzoqlashmang, zero oldinda bizni ajoyib janglar kutib turibdi. Yurtimizning ko'zga ko'ringan MMA jangchilarining chiqishlari sizni aslo zeriktirib qo'ymaydi. Ha. Hamyurtimiz Husniddin Jo'raboyev ham o'zining professional faoliyatidagi ilk jangini o'tkazadi. Havaskor yo'nalishda esa bir qator g'alabalarni qo'lga kiritgan. Mana endi oktagonga hamyurtimiz chiqib keladi. Nayza 54 turniridan, ya'ni fight kartidan bir qator o'sha aytib o'tganimdek ko'zga ko'ringan jangchilarimizning chiqishlari o'rin olgan. Jumladan Nodir Ahadjonov, Samandar Sattorov, Farhodjon Mashrapov. Albatta, kechaning markaziy jangi yuqorida Ahmad aka siz ta'kidlab o'tganingizdek, Samandar Ro'zmatov Qozog'iston vakili hamda yurtdoshimiz Farhodjon Mashrapovlar o'rtasida bo'lib o'tadi. Demak, qizg'in to'qnashuvlar hali oldinda. Hozirgi navbati yetgan jang ham undan qolishmaydi degan niyatdamiz, chunki har holda sportchilarimiz bitta musobaqa uchun bir necha oylar mashaqqatli bir mehnatni yo'lini bosib o'tishadi. Shunday ekan, hozir navbatdagi jang co-main event, ya'ni mana har ikki sportchi haqidagi ma'lumotlar namoyish etilyapti. Ko'rdik, bildik, guvohiga aylandik. Featherweight division, introducing, fighting out of the blue corner. This is his debut fight, stands 170 centimeters tall. His weight 65.8 kilograms, fighting out of Oral, Kazakhstan, Timurlan Nursultanov. His opponent fighting out of the red corner. This is his debut fight. He stands 177 centimeters tall. His weight 65.8 kilograms. Fighting out of Surxondaryo, Uzbekistan. Husniddin Jo'raboyev. Referee Ahliyev Askerbayev.
Refri Akli Askerbay Uğlu Pankration Yunalışı'da ham referilik kıladı. Uşbu Kozakistan vakili halkara toifadagi hakem aynen uşu Pankration boyunca Jahon Chempionatını ham boshqarib borgan edi. Demek yukarıda takidlab o'tdik. Grand Prix'nin ikinci karama karşılığı Temirlan Nursultanov hamda hamyurtimiz Husniddin Jo'raboyev bahsini birgalikda kuzatib boramiz. Yarim yengil vazn toifasi. Demak, debyutchilar jangi boshlandi, qadrli do'stlar. Yaxshi. Chap qo'l to'g'ridan yo'llangan zarbasi aniq. Husniddin ikkilik zarbasini amalga oshirdi. Yo'q, mana bunday zarbalarni o'tkazib yubormaslik kerak. Darhol darhol hujumga o'tdi. Harik yana yaxshi kutib oldi hamyurtimiz. Bermaslik kerak tegnalni amalga oshirish uchun. Yaxshi, yaxshi himoyalandi va ketma-ket zarbalarni yo'llamoqda. Ketma-ket zarbalar, passiv himoya, passiv himoya. Hakam aralashadimi? Yo'q, hozircha aralashayotgani yo'q. Mana endi aralashadi. Ha do'stlar, ha. Va albatta, ikkinchi g'alaba Grand Prix'dagi. Albatta ikkinchi to'qnashuv ham vakillarimizning yaqqol ustunligi bilan yakunlanmoqda. U qadar uzoqqa cho'zilmagan jang, hozir resurslarimiz takroriy namoyishlarni ham bizga qo'yib berishadi. O'zingiz ham guvohi bo'lishingiz mumkin, qadrli do'stlar. Husniddin Jo'raboyev shu tariqa debyut jangini omadli tarzda boshladi. Tabriklaymiz albatta Husniddin Jo'raboyevning va uning komandasi Saydaliyev team a'zolari hamda yaqinlarini yorqin g'alaba bilan yana bir kere muborakbod etamiz. Qozog'istonlik sportchi ham aynan takedown amalga oshirmoqchi bo'ldi, to'g'ri yo'nalish tanladi, lekin imkoniyatni boy berib holat aksincha tus oldi va vakilimiz takedown borasida o'sha ustunlik qilmoqchi bo'ldi, lekin jangni ana shu holatni o'zida yakunlab qo'ydi, qadrli do'stlar. Demak, jang g'olibi rasman e'lon qilinadi. Husniddin Jo'raboyev. Demak, professional rekordini 1-0 ko'rinishga olib keldi. Ladies and gentlemen, referee Akli Askerbay will hold this 41 seconds of round number 1. Winner by TKO, fighter of the red corner, Husniddin Jo'raboyev. Ha do'stlar, Nayza 54 turniridan o'rin olgan o'ziga xos Grand Prix'ning ikkinchi jangi ham yakunlandi. Birinchi qarama qarshilikda ham hamyurtimiz g'alabaga erishgandi. Hozircha hisob 2-0, oldinda esa 3ta jang bor. Mana shu zarbalar yakunda g'alabani ta'minladi. Antagina zalvorli zarbalar o'tkazdi Qozog'iston sportchisi. Ko'rishingiz mumkin. Harakata g'alabani nishonlashning ajoyib usuli. Ommalashib boryapti, bilasizmi, so'nggi yillarda o'sha antiqa usul bilan g'alabani nishonlash aynan yurtdoshlarimiz tomonidan, umuman sportchilar tomonidan, dunyo sportchilari tomonidan ham